Hammalarga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Spark Online kanali. Do'stlar, bugungi videomizda ikkinchi qismi chiqdi va nihoyat chiqdi. Like, comment bosib qo'yinglar. Narsalar topishimiz kerak. Bittadan keyin bo'lganda ham epik hisoblanib kirib ketadi. Shu bilan videomiz tugaydi. Bizni omadsiz deganlar hozir o'zlari omad izlab yuribdi deydi. Vay. Menga temir kirki kerak. Aynan temir kirki kerak. Oltin topdim. Bo'lmabdi-da, o'pirib ko'rdim. Mana oltin. Voy, omadni ko'rasizlar, omad mana o'ynash. Red Boy. Red Boy. Nimaga tushding endi? Hozir menga birinchi o'rin temir kirki kerak, temir topishimiz kerak. O, mana bu yerda ko'mir bor ekan. Chiroq yo'qmi sanda? Voy, mana shu toshim bo'lgan narsa. Nimani yoramiz? Hozir tezroq. Amallab nimadir qilishim kerak. Amallab nimadir qilish kerak. Temir kerak hozir. Oltin olish yoki hisob bo'yicha ketaveradi. Mana epik narsa. Men epik narsa topdim bo'ldi. И всё. Lekin baribir temir kerak-da. Borku, temir mana shu yerdan bittadan chiqqanda ham borku, voy. Вообще zo'r bo'lardi. Tiklab olardim. Voy, mana Ahmet chiqdi lekin. Hop. Bizda общий necha ball bo'ldi hozir? Nima? Voy, o'yinni voy! Voy! O'yinni qoidasiga ko'ra, hozir sizlarga qoidani tushuntiraman. Tushundinglar menimcha. O'yinni qoidasiga ko'ra, ko'k bloklarga 5 balldan, sariqlarga oltinga 10 balldan, temirga 5 2 balldan beriladi deganmiz. Jimgin, Red Boy. Jim tur, hozir bitta temir topsak bo'ldi, biz yutamiz. По-любому yutamiz. Bizga shart berilgan. Bajarishimiz kerak. Agar mana shu kirkam sinsa bo'ldi, video tugaydi, chunki biz shartni bajarib bo'ldik, и всё. Yana pastga tushib ko'raylik. Voy, mana temir! Xullas, короче, temir topildi bolalar. Temir bor уже. Hozir men mana shu yerda o'zida o'zimni tiklab olaman. Verstagim bor edi-yu. Verstak bitta olamiz. Hop. Bitta plita yasayman, plitani mana bu yerga qo'yib, tagiga daraxt qo'yamiz, ustiga tez bularni aniq olib, zato bizda bor, yo'q emas. Tezroq temirni olsak. Ey, bo'laverma, bor-ku. Texnologiya qilish kerak bu yerda. Bu ko'rasizlar, obunachilar, bizlar omadimiz juda qattiq keldi. Xo'p, endi bizga Pastga hozir demak tashlayman. Demak. Nega? Sekin tushib boraman. Ya bo'lmaydi. Bo'ladi, bo'ladi. Men chiqib Mana. ketaman hozir. Tashladim. Mana. Tushdi. Qo'yib ko'rgan, hozir men tushaman agar. Men chiqib olay. Sinab ko'ringlar, o'xshar ekanmi, o'xshamasmikan. Hozir men bu eksperimentni keyin qilib ko'raman. Bitta qilib ko'ringlar, avval. Keyin. Keyin. Keyin dedim men senga. Ay. Ay, hop, xullas. O'pirib olaylik mana buni. Hop, mana o'tgan narsalarimizni tashlaymiz. Hop, endi oltinni o'pirish kerak, oltinni. Hozir. Hozir. Divan tashladimmi? Hozir. Yo'qolib qoladi deyman. Qanday qilib? Voy. Hozir do'stlar, mana narsani o'pirib. Vo, mana bizda уже epik boshlandi. Jim turgin. Iltimos, Redboy. Epik narsalarni Hozir tashlayman oldik. divan. Epik narsalarni oldik. Va mana вообще qorni katta bo'lib ketdi borku. Короче, biz mana bu yerda zombi go'shtini tashlab olishimiz kerak. Chunki menda narsalar to'lib qoldi. Hozir sandan ham tashlayman. Yo bo'ldi, men chiqib ketaman. Tepaga chiqaman. Tepaga. Tepaga. O'zing bilan. Xullas, obunachilar, video shu joyga kelganda tugaydi. Afsuski, chunki biz Ana shu usulni qilib ko'ringlar. Bo'pti, bo'l. Ha, sandan tashlayman. Bo'l. Mana ketdi sandan. Kelmadi. Tepaga ilinib qolgan, boyagi qazib qo'ygan Yo'q, joyim. mana tushdi. Mana. Tushdi pastga. Nima qilay? Yotdi bemalolgina. Nima qilay? Ay, nima qilay? Va bitta pastga divan qo'y. Hozir mana. Sandiq qo'ydim, hop. Sonra bir bitta hozir divan ham tashlayman. Hop, nima solaman men? Men uni solaman kerak. Uni solamiz. Divan tushdi, nima qilay? Divan bo'lmasa ana qo'y, eshikilmaydi. Joymi? Tepadagi, ha. Hozir. Hozir tepaga qaragin, qarab turibdi. O'sha yerga tushaman hozir. Hop. To'g'ri, ana shu nima edi? Hop, bunaqasi turishing kerak sen. Qani tepaga qara hozir. To'xta, mana. O'rtada mana. Bo'ldi. Tushsan Hozir sraz zombi. bossan. Tezlash. Zombi kelib qoldi hozir. Bu eksperimentni yutib qo'yamiz, chunki yarkislarni baland qilaman, to'xta. Yarkisi baland qo'y. Bu o'ldi, davay endi. Hozir. Bo'ldi, davay. Raz, Ha, dva. ana. Divan. Pastga tushsa sraz bos. Ketdi. Ha, ularga. O'xshamas ekan. Sen divan. Batutda saklayman. Kommentariyaga Red Boy Loy deb yozib keting. Nima eksperiment o'xshamadik? Damma men o'xshaydi, o'xshamaydi. Bitta qilib ko'r degan dedim. Xullas, obunachilar, videomiz yoqqan bo'lsa kattakon rahmat. Sizlarga yaxshi kayfiyat ulashamiz. Red Boy xayrlashib qo'y. Xayr hammaga. Oddiy xayrlash. Da. Videolar bo'lmaydimi? Keyingi safar videolar chiqadi. Videolar bo'ladi keyingi safar. Qanaqa? Jim tur. Qing'illab boraman bu. Bir rot ko'raman shu. Qimir etmasan. Bo'lmasa sizlarga xayr.